Esingizda yo'qmi? Bugun turmush qurganimizga 30 yil bo'ldi. Nahotki? Ha. Yuring, qarzimni uzay. Buzlaganim, armonlarda buzlaganim, kecha kunduz so'zlaganim, siz o'shamu, siz o'shamu. Yulduzim deb izlaganim, armonlarda buzlaganim, kecha kunduz so'zlaganim, siz o'shamu, siz o'shamu. Olislardan topmaganim, ammo aslo tonmaganim, o'ylab qonmaganim, siz o'shamu, siz o'shamu. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni abgor etgan, otabegim deyotgan, siz o'shamu, siz o'shamu. Alo, Otabek aka. Og'ir ahvolda bemor keldi. Operatsiya zarur. Lekin rozilik bermayapti. Qarindosh urug'larga xabar qildinglarmi? Hech kim yo'qmish. Lekin sizni yaxshi taniyman deyapti. Ismi Kumush ekan. Kumush. Tushlarimga kirib yurgan, yulduzlarday yonib turgan, meni o'ylab xayol surgan, siz o'shamu, siz o'shamu. Tushlarimga kirib yurgan, yulduzlarday yonib turgan, meni o'ylab xayol surgan, siz o'shamu, siz o'shamu. Holmang deyman zavolimga, jamolingiz xayolimda, dilim dardi savolimda, siz o'shamu, siz o'shamu. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni abgor etgan, otabegim deyotgan, siz o'shamu, siz o'shamu. Peshonamga taqdir bitgan, yuragimni abgor etgan, otabegim deyotgan, siz o'shamu, siz o'shamu. Shuncha vaqt qayerlarda edingiz? Turmushlaringizga xalaqit bermay dedim. Nahot turmush qurmadingiz? Sizga bo'lgan muhabbatim bor-ku. O'sha muhabbat bilan yashadim. Nahot Boshqacha yashay olmadim.